Xolodilnik bo'yicha siz e'tibor bermagan va sotuvchilarning ham ko'pchilik bilmaydigan bitta ma'lumotni ko'rsataman. Xolodilnik ishlab chiqaruvchi tomonidan har xil iqlimlar uchun moslashtirilgan bo'ladi. Hozir O'zbekiston iqlimi uchun eng mos keladiganini tanlashni ko'rsataman. Buning uchun xolodilnikni eshigini ochganimizda chap tomonida shunaqa etiketkasi bo'ladi. Biz e'tibor beradigan joyimiz Klimskiy klass degan joyida har xil mana klasslar yozilgan. O'zbekiston iqlimi uchun eng mos keladigani bu N va ST hisoblanadi. Agar klass noto'g'ri tanlanadigan bo'lsa, xolodilnigingiz buzilishiga, yaxshi sovutmasligiga yoki haddan tashqari kuchli sovutib yuborishiga olib kelishi mumkin. Agar video foydali bo'lgan bo'lsa, obuna bo'lish esdan chiqmasin. Salomat bo'ling.